Michurinda yo'lni bo'yida 10 mingta ko'chati bilan shunday uyingizni chiroyli qilib, hammasidan bittadan ekib olsangiz, hozir telefonim jiringlab qoldi. Hammasidan bittadan ekib oladigan bo'lsangiz, вообще bog' bo'lib ketadi. O'zi oldi tomoni ham, o'zi bilasiz, bu yerda archazor. Tabiati ham go'zal bo'ladi, havosi ham zo'r bo'ladi. 5 sotiyda 5 xona 60% tayyor bo'lgan. Свет bor, suv bor, oldida ariq oqib o'tgan, yo'lni bo'yida, oyog'ingiz loy olmaydi. Endi огород da iloji yo'q. Loy bo'ladigan joy bor. Narxiga keladigan bo'lsak, 41 ming dollarga egasini o'zini nomerini qo'yaman. Mabodo sizda jinga yetmaydigan xonasi bo'lsa, kelishib turib olsangiz bo'laveradi. Hujjatlari sotuvga tayyor. To'g'risini aytish kerak, o'zi akalar oluvdi, pul tikdi, расход qilishdi. Endi hozirgi kunda sotiladigan holatga keldi. Andijonda Izboskanida, Michurinda Archa qator desa, o'zi hamma biladi. Легендарный ko'cha. Xuddi bizni Toshkent etagidagi gap bu yerga. Bemalol savdolashib olishingiz mumkin. Narx-navosi и ko'chatlari hamma yo'g'i joy-joyida. Asosiysi, hujjati zo'r. Aloqaga chiqing. Bu videoda nima edi? GEZ Michurin atrofidagilarga maksimal jo'natib qo'yamiz.